Bozorda ketyapsam, ikkita ayolni orqamda ikkita ayolni suhbatiga qulog'im tushdida. Haligi ayol aytyapti qiziga. Mana bozorda ishi bitibdi-da, ha, bu yoqda oldikmi, oladiganni oldikmi? Ha. Endi, deyapti haligi ayol. Bir joyga kirib ovqatlanaylik, dedi. Deydi. Qizi aytdiki, onajon, men uyga ketmasam bo'lmaydi, dedi. Kuyovingizga faqat bozorga ruxsat olib chiqqanman, dedi. Mashaalloh. Keyin haligi ayol aytyapti. Ering qaydan biladi, deyapti. Qaydan bilib o'tiribdi ering, deydi. Bozor dedim deysan, dedi. Xafa bo'lmang, onajon. Shu joyda men sizni gapingizga kirmayman, dedi haligi qiz. Mashaalloh. Men qaramadim o'girilib. Eshitdim. Quloqlarim rohatlandi. Mana shunaqa ayollar bor ekan, Umar ibn Abdul Azizlar tug'iladi hali yana. Erini rozi qilish yo'lida, eri ko'rmasa ham uni rozi qilish yo'lida mana shunday itoatda turgan, qalbi toza, qalbi salim bo'lgan, ishi bilan, tili bilan dili bir bo'lgan taqvodor ayollarimiz bor ekan, hali ko'p yaxshiliklardan umid bor.